Assalomu alaykum akalar, opalar. Inkubatorimiz bu hozir 70 talik ham 120 talik bo'ladi. Mana bu pastdagi latovi 70 talik. Mana bunisi 30-40 ta sira bunga. Jam bilan ustiga qo'ysak bo'ladi buni. Shunda 110 ta 115 ta sig'adi. Bu inkubatorimiz mana. Birinchi o'rinda tushuntiramiz. Misol uchun 10 ta 15 tani bu yerga terdingiz. Buni olamiz. Mana bu yerga to'ka qistiriladi mana. Tuxum qimirlamash uchun. Uchini pastga qo'yib teriladi. Yoki hammasi joyiga teraman desangiz, ularni olib qo'yamiz. Ularni olib terib, mana buni uchlarini sindirib, tuxumlarni oralariga terib chiqiladi. Terib bo'lgandan keyin bu namlik, bu issiqlik datchik tuxumni ustiga qo'yib qo'yamiz. Mana tuxumni ustiga qo'yiladi. Mana bu yerdan tuxumni terib bo'lgandan keyin mana iliq suvni mana bu yerdan quyamiz. Mana bu idishga. Bo'lgandan keyin mana bu yerda mana tentimiz bu isitadi. Terib bo'lgandan keyin qopqog'ini yopamiz. Mana bu yerda gradus hammasi yozilgan, mana o'rdak, bedana, tovuq. Mana bu yerda biz Telegram manzillarimiz bor mana. YouTube manzillarimiz. Mana bu yerda bu motordiki. Tuxum terib bo'lgandan keyin mana bu 0 holati turadi, mana minus holatga olib qo'yasizlar. Shunda motor ishlaydi. Katta raqam namlik mana. Bu kichkinasi issiqligi bu. Mana bu issiqlik datchikni ligrovka qiladi. O'zi ishlaydi bu. Iloji bo'lsa tegmaysizlar buni. Nastroykasi o'zgarib ketib qolishi mumkin. Namlikni haroratiga qarab turib mana bu yerda mana buni kattalashtirib, kichaytirib mana qo'ysanglar bo'ladi. Mana bu yerda bizning zapchastlarimiz bor. Bu yerdan skvoznoy havo kirib turadi. Mana bunisi minus, bunisi plus akkumulyatorga bu. Mashinaning akkumulyatoriga tushadi. Skuter akkumulyatorlar bo'lmaydi. Skuterniki kuchlilik qilib ketadi. Shuni qisqacha yana keyingi videolarimizda boshqa ma'lumotlar beramiz. Qani xo'p, manzillarimiz mana Andijon shahar. Mana bu yerda mana telefon raqamimiz bor mana. Bunisiga javob bermasak, bunga javob beramiz mana. Yoki Telegram manzillarimizda yozishingiz mumkin. Keyin buni ochish tartiblarini qisqacha aytib o'taman. 12-kundan keyin har kuni ertamanda, kechqurunda 5 minutdan qopqog'ini ochasiz. 5 minutdan keyin yana qopqog'ini yopib qo'yasiz. 19-kuni, 20-kunga o'tar kuni mana buni mana 0 holatga olib qo'yasizlar mana. Bunday bu holatda, minus holatda 0 holatga olib qo'yasizlar mana. Latok rovniy holatda bo'lishi kerak. Tuxumlarni yotkizib, 19-kundan keyin hammasini yotkizib, qopqog'ini olib, qopqog'ini ochmaysizlarki 19-kundan keyin. Bu 0 qilib qo'yganlardan keyin. Xo'p, narxiga kelsak, narxi 750 dan 900 ming so'mgacha bo'ladi. Narxi o'zgarib turishi mumkin. Balkim 750 bo'lib qolishi mumkin, yoki 700 bo'lib qolishi mumkin, yoki 800 bo'lib qolishi mumkin. Bularda narxlari Xitoydan ba'zida qimmatroq kelib qolyapti, shuning hisobiga narxi o'zgarib turadi. Yana boshqa ma'lumotlar olish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib so'rashingiz mumkin.